jurnalist. Polatday jaranglar bu nom. Dillarni to'ldirar cheksiz faxrga. Qo'llarda qalam u, dillarda iymon. Yashaysiz shukrona aytib taqdirga. Chunki yuragini hech kimga bermay, turmushdan shikoyat qilgan fuqaro na hokim, na yurist yoniga bormay murojaat etadi sizga avvalo. Bu ijod ahliga yuksak ehtirom, mehr va ishonchdan yorqin darakdir. Jamiyat bo'lishi uchun doim farovon, jonkuyar insonlar doim kerakdir. Ommaga yetguncha muhim bir xabar, tushasiz xolislik uchun ming kuyga, tinib tinchimaysiz tongdan shom qadar choy ichmay chopasiz aytilgan joyga. Ishxonada qolmas kasb bashaqqati, misoli dunyoga ko'z quloqsiz, uyda davom etar ijod zahmati, so'zi toshni yorgan fidoi zotsiz. Tili endi chiqqan go'dakdan tortib, cholning arziga hassa tayangan. Quvonchu g'amlarin dadil yoritib, insonsiz haqparvar deya tanilgan. Tinmaysiz yangilik ortidan quvib, chorlaydi forumlar, tanlov aksiya, kommunal to'lovlar, ichimlik suvi, yo xorijdan kelgan delegatsiya. Qaysarsiz, daryolar ters oqsa agar, borib o'zanini burib kelasiz. Sizdan hadiksirar noloyiq rahbar, maqolaga boplab urib kelasiz. Yana kim borsizdek elga madadkor, sodiq xizmat qilgan ona yurtiga, jaholatga qarshi fikringiz qalqon, mudom bayroqdorsiz oldi saflarda. Osonmi hayotda birinchi bo'lish? Xushxabarni elga tezkor yetkazish, tongni yangi qo'rg'on, peshinni popda, oqshomni yig'ilish bilan o'tkazish. Siz esa yuzida jiddiyat balqqan, qog'ozga termulib topgan nasiba, jonin fido qilgan vatanga, xalqqa umringiz matonat to'la qasida. Siz xalqning ishongan ijodkorisiz, kamtarsiz, qaddingiz qalam kabi tik, adolat qasrining bunyodkorisiz. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan barchangizni muborakbod etadi.